asr namozi ish vaqtiga to'g'ri kelib qolyapti shunga yarim soat oldin asr namozini o'qib olishim mumkinmi oldinroq o'qib olmasam namozim asr namozim keyin qazo bo'lib qolyapti bismillahi vassalotu vassalam alarsud aslida o'zi namoz vaqtlangan farz bu ya'ni alloh subhana va taolo namozni farz qildi ya'ni namoz mo'minlarga vaqti belgilangan farz qilindi namozni old, vaqtidan oldin o'qishlik e, bilan namoz hech qachon bo'yindan soqit bo'lmaydi bu vaqti belgilangan o'sha belgilangan vaqtida shariat bo'yicha belgilangan vaqtida o'qish kerak bo'ladi endi hozirgi savolda asr namozini vaqti kirishidan yarim soat oldin o'qib olishlik haqida birinchidan bu yerda bir narsani tushunish kerakki vaqti kirish bilan azo etishni farqi bor agarda shu savol beruvchi kishi agar azon aytishlikida aytayotgan bo'lsa ba'zi bir o'lkalarda azonni vaqt kirgandan keyin kechiktiribroq aytadi ayniqsa asr namozini asr namozini azonini kechiktiribroq aytadi buni taqvim bo'yicha qarash kerak taqvim bo'yicha qaraliganda misol uchun quyosh botishdan bir uch soat oldin masalan asr vaqti kirishi mumkin ba'zi ko'p o'lkalarda shunday agar shunday bo'layotgan bo'lsa taqvim bo'yicha vaqt kirgandan keyin o'qib olib keyin ishini davom ettirsa bo'lar balkim azo aytmagan bo'lsa ham chunki azo aytishligi namozni shartlaridan emas bu sunnat uh, ya'ni lekin vaqti kirishligi namoz shartlaridan vaqt kirmagan bo'lsa namozi namoz bo'lmaydi o'sha uchun s shunga ahamiyat berilishigi kerak agarda o'shanda o'qimasdan ishga kirib ketsa agar qazo qiladigan bo'lsa asr namozini atay qazo qilishlikda juda ham qattiq uh, qaytariqlar qattiq hadislar kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kim agar asr namozini xato nima qazo qilayotgan bo'lsa o'qimasdan o'tkazib yuborsa odamni amali habata bo'libdi deganlar ya'ni bu juda katta narsa hatto aynan asr namozi haqida oyatda ham aytilingan hafizuala salovati va solatil vusto ya'ni namozlarga muhofaza qilinglar xossatan solatul vustoga solatul vusto tafsirda shu solatul asr degan ulamolar mana shu asr namoziga mahkam bo'linglar degan shuning uchun ham ya'ni bu dunyoni ishga berilib namozni qazo qilinadigan bo'lsa agar ish uchun asr qazo bo'ladigan ish bo'ladigan bo'lsa bu ishni tashlash kerak boshqa ish topib e, ya'ni namoziga xalaqit bermaydigan ish topish kerak ana yani o'shanda olloh va taolo bu odamni ishiga kasbiga baraka beradi alloh taolo to'g'ri ishlanglar degan e, bizga rizqni topishga sabablarni ushlashga buyurgan lekin bizni qiladigan ishimiz ibodatga teskari bo'layotgan bo'lsa ibodatga agar qarshilik bo'layotgan bo'lsa bu ishni tashlash kerak ana o'sha taqvo bo'ladi agarda namoz o'qishlikka to'sqinlik qiladigan ish bo'lsa bu ishni tarqilib boshqa bir tarqilmaydigan namozga halal bermaydigan ta'sir qilmaydigan ishlarni istashlik mana bu taqvo bo'ladi alloh taolo aytadiki taqvo qilinglar alloh taolo sizlarga rizqlantiradi degan sizlarga o'zlaring o'ylamagan joydan o'ylamagan joylaringdan sizlarga eshik rizq eshiklarini ochadi mana bu narsalarga biz ishonishimiz kerak bu oyatda aytilngan narsa agar taqvo qilayotgan bo'lsak biz olloh subhana va taolo osmonlardan barakalarni yog'dirishligi yerlardan baraka eshiklarini ochib qo'yishligini va'da qilgan endi ishlayman ishlayman bola chaqa boqaman deb turib namozni qazo qilishlik bir musulmon kishini ishi emas bu o'shaning uchun ham avvalambor bu vaqtiga e'tibor berish kerak qarash kerak vaqt agar kirgan bo'lsa aso aytishdan oldin ham vaqtida o'qib olsa bo'laveradi taqvim bo'yicha agar vaqti kirgan bo'lsa agar vaqti haqiqatda kirmagan bo'layotgan bo'lsa bu davomiy suratda bunday qilishligi to'g'ri bo'lmaydi keyin yana bitta tomoni shuki namozni ikki xil vaqti bor ya'ni bittasi ixtiyor vaqti ixtiyor vaqti umuman inson o'zi yashab turganda namozlarni hammasini o'zini vaqti vaqtida o'qishlik ikkinchisi iztiror vaqti deyiladi bu bu inson ehtiyoji bo'lib qolgan paytda masalan kasal bo'lgan paytda yomg'ir bo'lgan paytda yoki musofir bo'lgan paytlarida e, namozlarni jamlab o'qishlik holati masalan peshin bilan asrni vaqti bitta hisoblanadi o'shanda peshin bilan asrni vaqti bitta shom bilan xuftonni vaqti bitta hisoblanadi bu iztiror vaqti xuddi musofirga o'xshagan vaqt bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam madinada namozni jamlab o'qidilar hech qanday safarsiz va hech qanday yomg'irsiz o'shani sababi oda ummatni harajdan chiqarishni xohladilar ya'ni ummatni harajga bir qiyinchilikka kirgizib qo'ymaslik uchun shunday qildilar ya'ni ko'rsatib qo'ydilarki agar ehtiyoj bo'lgan paytda mana shunday ishni tutsa bo'ladi mana safarda masalan peshindi vaqtida asrni qo'shib ham o'qiydi jamlab shom vaqtida xuftonni yoki aksi masalan asr paytida peshinni o'qishligi bu jamlab o'qishlik deyiladi mana ko'pchilik bizda biladi hajga borganlarda hajda jamlab o'qiydi masalan arafotda peshin bilan asrni qo'shib o'qiydi muzdalifaga kelganda shom bilan xuftonni qo'shib jam tahxir qilib o'qilinadi mana shunday qilib agar ehtiyoj bo'lganda o'qilishligi bor lekin bu ixtiyor holatda o'zini imkoniyati bor bo'lgan paytda peshinni vaqtida o'qib olib undan keyin hali asr kirmasdan turib asrni vaqtidan oldin o'qib ishga kirib ketsa bu to'g'ri bo'lmaydi shuning uchun ham yuqorida aytganimiz kabi avvalambor vaqtiga qarash kerak balkim vaqtida o'qiyotgandir agar vaqtida o'qimayotgan bo'lsa bu ishni tashlab namozga halal berganligi uchun boshqa ish qidirgani yaxshi bo'ladi ollohu alam